puling ko'p bo'lsa-da, juda ham ko'p bo'lsa, biznesing bo'lsa, sayohat, Dubay, Misr yursa-da, ona nima deysiz? Bu tochkaga telefon qilib, 500 tayyormi? Okey. Bu tochkaga telefon qilib, "Men nima bo'ldi? Olib bermaysanmi?" deb tursa-da, qani edi. Pulsizlikdan qiynalib ketdi. Pensiyasi tushmadimi ona? Tushibdi pensiyam. Kredit kesib olmasidan tezroq yetish kerak ona. Kredit ulgurmay qoldi bolam, pul cho'ntagimda. Milliardlar o'ynagim kelib ketdi-ku, pensiyasi tushganiga, onajonim. Kimsiz siz, onajon? Ha? Farishtam. Maqsadga o'tur. Men sizdan hech narsa kutmayapman. O'zingizga buyursin. Ertaga choyxonaga $50 berib tursangiz bo'ldi. Mana bolajonim, 50 emas $100 senga. Rahmat ona. Faqat shartim bor. Nima shart? Shartim shuki, sen meni latifalar aytib kuldirishing kerak. Keyin mana shu $100 seniki bolam. Latifami onajon? Yoraveraman latifani. Xullas bir odam baliq olishga boribdi bozorga. Baliq mana shunday qayrilib turgan ekan bitta baliq. Mana shunday bo'lib turgan ekan. Aka, nimaga bu baliq beli singanmi? Bunda qayrilib turibdi desa, "Tavorotda ushlaganmiz" deyarmish. Yemadi-ku. Kulgili emasmi? Yaxshi. Ikkita semiz bo'lgan ekanda, bir kuni o'sha ikkita semiz ozibdi. Juda ham ozib ketgandan keyin terisi cho'zilib qoladi-ku. Terisi cho'zish bo'yicha musobaqa o'ynashdi. Bittasi shunday terisini, qorin terisini shunday tortibdi-da, tars qo'yib yuboribdi. Bunisi ikkinchisi aytibdi, "Bu yerundaku bu" debdi. Keyin shunday yelkasidan terisini torta boshladi. Yelkasidan terisini tortibdi, yarim soatlab tortibdi. Teshikcha paydo bo'lib qolibdi shu yerda. Bu teshikni nimaligini bilasanmi debdi. Nima ekan desa, tars qo'yib yuboribdi-da keyin xullas. Keyingisiga o'tur. Kuling-da endi odam qiynab yubordingiz, ona. Mister Ben kelibdi-da, "Buvingiz sizga salom aytib yubordilar" debdi. Naq qo'yibdi. Kulgili emasmi? Shu kulgim kelyapti-yu, baribir yetmay qolyapti-da. Sizda umuman kuldirib bo'lmas ekan, ona. Sizni kuldirguncha men ko'chaga chiqib kunlikka ishlab pul topganim yaxshi edi undan ko'ra, $100 ko'ra. Qo'ying ona. Mana o'g'lim, endi to'g'ri qaror qabul qilding. O'zing mehnat qilib topgan puling yaxshi-da baribir. Meni pulimga kelib ko'z olaytirasan. Ana ko'rdingizmi? Kuldingiz, onajon, bo'pti. Pedro, Pedro, Pedro.